Korrupsiya bu jamiyatni turli yo'llar bilan iskanjaga olayotgan dahshatli illatdir. U demokratiya va huquq ustuvorligi asoslariga putur yetkazadi. Inson huquqlarining buzilishiga olib keladi. Korrupsiyaning keng tarqalgan shakli esa bu poraxo'rlik. Ma'lumotlarga ko'ra, so'nggi paytlarda davlat xizmatchilari orasida ana shunday jinoyatni sodir etayotganlar ko'payib bormoqda. Korrupsiyaning oldini olish maqsadida Toshkent shahar hokimligi tomonidan yig'ilish o'tkazildi. Unda shahrimizning 6 ta tumandan iqtisodiyot bo'yicha xodimlar ishtirok etdi. Gulnora Qoraboyeva tafsilotlar bilan. So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda davlat xizmatchilari orasida poraxo'rlik va tamagirlikka qo'l urayotganlar haqida xabarlar tarqalmoqda. Yig'ilishda ushbu xabarlar haqiqat ekanligi aniq misollar bilan keltirib o'tildi. Eshitgan bo'lsalaringiz kerak, Yashnobod tumanida shunaqa holat bo'lgan. Yashnobod tumani hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari boshchiligida guruh tuman hokimining qarorini qalbakilashtirib 45 sotik yerdi. Shuncha 180 ming dollar hamda yana 3 milliardlik ikkita kvartiraga sotishgan. Yunusobod tumani soliq inspeksiyasi xodimi bu rejalashtirilayotgan kameral tekshiruvni ijobiy xulosa olib beraman, shu ijobiy hal qilib beraman deb tadbirkordan 3,5 ming AQSh dollari olganda qo'lga olinyapti. Qayd etilgandek, bunday korrupsion holatlar nafaqat poytaxtimizda, balki respublikamizning boshqa hududlarida ham aniqlanmoqda. Samarqand viloyati Urgut tumani hokimligi xodimi o'sha Urgut iqtisodiy zonasidan yer ajratib berishga yordam qilaman deb 1,5 ming AQSh dollari olganda qo'lga tushyapti. Endi mana Jizzax shahri moliya bo'limi xodimi o'sha ijtimoiy soha obyektlarini qurish va ta'mirlash bo'yicha o'tkazilgan tenderda yordam qilaman deb mana 2 ming dollar pora olayotganda qo'lga tushyapti. Endi mana eng achinarlisidan bittasi mana Toshkent viloyati pensiya jamg'armasi Piskent tumani bo'limi xodimi Xalq banki kassiri bilan hujjatlarni qalbakilashtirish orqali 142 nafar vafot etgan fuqarolarning 85 million so'm pullarini yeb ketyapti. Aytish joizki, davlatimiz rahbarining farmoni bilan mahallalarda 2022 yil 1 yanvardan tuman hokimining yordamchilari lavozimi joriy qilingandi. Tashkil etilganiga ko'p vaqt bo'lmagan bo'lsa-da, ular orasida poraxo'rlik bilan ayblanib, jazoga tortilganlar ham borligi aytildi. Toshkent viloyati Toshkent tumani Zarbdor mahallasi su hokim yordamchisi o'zini Toshkent shahar statistika boshqarmasi boshlig'ini o'rinbosari deb tanishtirib, yer olib bermoqchi bo'lib, mana fuqarodan 30 ming AQSh dollari olayotganda qo'lga tushdi. Mirzo Ulug'bek tumani Elobod mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi o'zining 4 nafar sherigi bilan Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi yer maydonini 3 million AQSh dollariga sotishga kelishib, undan 180 ming AQSh dollarini olayotganda bu ham qo'lga tushdi. Bu sizlarning hamkasblaringiz, mana shu biz bilan birga ishlagan xodim mana shu. Mirzo Ulug'bek tumanida tadbir boshlansa oldin menga chiqishgan, otabekka mana shunaqa narsa bo'lyapti. Shoshmanglar, balki anglashilmovchilik bo'lyapti dedim, men azizni yonimga olmoqchi bo'lganman bolalar. Yugurib chopib borgan edim Mirzo Ulug'bek tumaniga, esingizdami, shu esingizda emasmi? Mirzo Ulug'bek tumani shu yerda o'tiribdi. Faktini ko'rasiz nima bo'lyapti. Ogohlantirishimizga qaramasdan yana shu narsaga bab kontaktga chiqqan. Olmazor tumaniga o'tiribdi, adashmasam-a? Olmazor tumanida ham bir hafta bo'ldi, ikkita holat bo'lishiga sal qoldi. Subsidiya kimga beramiz? Muhtoj bo'lgan, qiynalgan, endi o'zini bir tadbirkorlikni qilaman deb, ozgina bo'lsa ham daromadga ega bo'laman degan insonga biz yordam beramiz. Yo'q, bizda unaqa emas, bizda shundan ham qanaqadir prosent deymiz ham, bularga shu foiz ishlamoqchi bo'lgan udda birovlar chiqib qolyapti hozir, bor. Ko'zingni ochib olinglar ozgina. Mutaxassislarning ma'lumot berishicha, agar shunday holatlarga duch kelsangiz, Toshkent shahar hokimligining 1066 qisqa raqamli ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilib xabar berishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, qonunchilikda pora olganga ham, pora berganga ham 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi bor. Gulnora Qoraboyeva, Nodir Xolmatov, Yoshlar.